Hadevay naslarin gullaydi bodrab. Osmonga xushini iltib ifori. Quyoshli shudringlar tushar ertalab yuvib dillardagi ishning g'ubori. Hadevay qaldirg'och keladi qaytib. O'rik shoxlarida bo'rtar davucha turnalar azaliy qo'shig'ini aytib, sumalak pishadi tong otgunicha. Hadevay lolalar bo'lsa dek titrab, tog'lar viqoriga munis boqarlar. Yana necha-necha oshiqlar yig'lab, bir-birin bag'rida gulxon yoqarlar. Mening bir kunim ham kun deb qishnochor, ketolmay qor sepib turadi hanuz. Bir kuy yaraladi, quyosh bastakor. Hadimay Navrozdir, hadimay Navroz.